Nikoh o'qitilayotganda qilingan niyat sizni keyingi butun hayotingiz qanaqa bo'lishini belgilaydi. Bilasizmi, har bir narsani xayrli qilish uchun, chiroyli bo'lishi uchun birgina niyati o'zi yetadi. Ana shuning uchun ham agar siz turmush qurish arafasida bo'lsangiz, nikoh o'qitilayotgan paytda chiroyli niyat qiling va aynan mana shu niyatingiz sizni keyingi hayotingiz qanaqa bo'lishini birgina niyati o'zi belgilaydi. Nikoh o'qitilayotgan payti Allohdan ich ichingizdan so'rab turing: "Allohim, mana shu inson bilan bizani faqat o'zing roziliging uchun birlashtirgin. Qalbimizdagi muhabbatimizni faqatgina o'zing roziliging uchun bo'ladigan muhabbatga aylantirgin va bizani doim bir-birimizga o'zing roziliging uchun xizmat qilish, itoat qilish va ko'nglini olishga musharraf qilgin", deb so'rang. Va aynan mana shu birgina niyat sizni butun hayotingizni qandoq baxtli bo'lishiga o'zi sababchi. Nimani aytsang, o'shanga aylanasan. Misol uchun, doim omadsizman deyaversang, omadsiz bo'lib qolasan. Doim xastaman desang, xastalikdan boshing chiqmay qoladi. Agarda doim pulim yo'q deyaversang, hayotingdan barakani qochirasan. Inson og'zidan chiqqan kalimalar bilan hayotini shakllantiradi. Shuning uchun o'zingizni duoibad qilmang. Mana endi chorasizman.